Boshimdan oshgan bu ishim deysanu, to'rt tomonimda tashvishim deysanu, endi o'zim uchun yashay desangu, vaqting yetmay qolsa nima qilasan? Sog'liqni hech kimga bog'lab bermagan, nechasi tun yotib tongni ko'rmagan. Bu dunyo hech kimga vafo qilmagan, yuraging to'xtab qolsa nima qilasan? Ulgur onang bo'lsa, ko'nglini olishga ulgur. Otang bo'lsa, duosin olishga ulgur. O'zing uchun bir on yashashga ulgur. Hozir hayotim qahraton dema, bahor kelsa bari o'zgarar dema. Hayot dengizida sen suzgan kema, ichi suvga to'lsa nima qilasan? Sog' bo'lsa taning, haqqing yo'q nolishga. Bugun ulgur dilingdagi bor ishga. Xudo ko'rsatmasin boshing bo'lishga, bog'lanib qolsa nima qilasan? Ulgur onang bo'lsa, ko'nglini olishga ulgur. Otang bo'lsa, duosin olishga ulgur. O'zing uchun bir on yashashga ulgur.